Bugungi 15 noyabr sanasida Shukrona kunini nishonlayotgan aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, sizni tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Har bir tong sizga tinchlik, sog'lik va baxt olib kelsin. Orzularingiz ushalib, hayotingiz quvonch va muvaffaqiyat bilan doimo to'la bo'lsin. Bizda yuraklarni zabt etadigan tug'ilgan kun tabriklari, sevimli insoningiz uchun qalbdan chiqqan mehr hadyasi, bayram kayfiyatini ulashuvchi bayramona tabriklar faqat va faqat siz uchun. Har bir tabrik, har bir quvonch bizning loyiha orqali yaqinlaringizga yanada ajoyib tarzda yetib boradi. Agarda siz ham ushbu kunda tug'ilgan yaqin insonlaringizni xursand etishni xohlasangiz, hoziroq 50 444 33 11 ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, o'z joyingizni oldindan band etishingiz mumkin.